Menimcha bu ona haqida eshitgan she'rlarim ichida eng yaxshisi bo'lsa kerak. Sizlarga ham ilinaman. Ona, bir savol bor. Kelmasin malol. Xatolarim dilga olarmidingiz? Mendek bir quloqsiz tug'ilsa takror, yana menga ona bo'larmidingiz? Eshitarmidingiz chul-chul so'zlarim? Og'riqlarim so'zsiz bilarmidingiz? Mahkam tutib mitdi murg'ak qo'llarim, yana menga ona bo'larmidingiz? O'ynab changib kelsam, kir bo'lib kelsam, tuproqqa belanib yer bo'lib kelsam, gohida ko'z yoshi sel bo'lib kelsam, yana menga ona bo'larmidingiz? Gapga kirmas menday yomoningizni, esi yo'q g'ururi osmoningizni kechirib, qalbi tosh nodoningizni, yana menga ona bo'larmidingiz? Ismingizni eslabman qolsam ozorda, shundayin xudbin bir bolangiz borda, hissam ko'p sochingiz qoplagan qorda, yana menga ona bo'larmidingiz?